18. qism. Qisqa salovatlar. O'qilishi. Allohumma salli ala Muhammad va ala ali Muhammad. Ma'nosi. Yo Alloh, Muhammadga, Muhammad oilasiga salovat yo'lla. O'qilishi. Allohumma salli ala Muhammadin nabiyil ummiy va ala ali Muhammad. Ma'nosi. Yo Alloh, biron kishidan o'qish yozishni o'rganmagan payg'ambar Muhammadga, Muhammad oilasiga salovat yo'lla. O'qilishi. Sallallohu ala Muhammad. Ma'nosi. Alloh Muhammadga salovat yo'llasin. O'qilishi. Sallallohu alayhi va sallam. Ma'nosi. Alloh Muhammadga salovat va salom yo'llasin. O'qilishi. Allohumma salli va sallim va barik alayhi. Ma'nosi. Yo Alloh, u zotga salovat va salom yo'lla. Barakangni davomli qil. O'qilishi. Allohumma salli ala Muhammadin va ala alihi va sallim. Ma'nosi. Yo Alloh, Muhammadga, u zot oilasiga salovat va salom yo'lla. O'qilishi. Sallallohu va sallam ala nabiyina Muhammadin va ala alihi va ashabihi ajma'in. Ma'nosi. Alloh payg'ambarimizga, u zot oila a'zolariga, barcha sahobalariga salovat va salomlar yo'llasin. Ziyovuddin Rahimning Salovatlar kitobidan.